davomida qatirilganda shu yerga olib keldim. Bu kvitansiya g'ildiraga kirish uchun mana bu yerda biz ichidagi joylashgan Airbus A330 osmondagi sun'iy yo'ldoshlarning maketi qanday ko'rinishda. Xalqaro uchuvchilar universitetidir. Hozirda universitetimizda tanishtirish jarayonlaridamiz. Ya'ni universitetim qanaqa ko'rinishda, nimalar bor ichlarida, darslar qanday o'tiladi. Kelib nazorat qilishadi. Yoshlar qanday o'qiyapti, necha baholarga o'qiyapti, hammasini bilgani, o'z ko'zimiz bilan ko'rib, ishonch hosil qilgani keldik. Ustozlar bilan suhbat olamiz. Yo'q. Bu oshxonasi. Bu oshxonasiga kiramiz. Bu bino oshxonasi. O narigisi asosiy bino main building. Mana bu muzey. Hop, muzeyga ham kiramiz. Muzeyda ham ko'rsataman. Ha, bular maket samolyotlarni qo'yib qo'yishgan. Oshxonasiga kiramiz. Mana o'zi eshik ochiladi. Oshxonasi. Ha, o'quvchilar, talabalarga moslanganda kattada-chi. Hali abit bo'lgan yo'q, abit paytida bu deyarli to'la bo'ladi. Mana bu yerda o'zingiz taomlarni tanlab, shu yerdan to'lov qilib, chekini olib, ichkarida bu yoqdan olib yeyilaveradi. Odatda bular koreyslik taomlar. Musulmonlar biz bu yerda ovqatlanmaymiz. O'zimiz uydan olib kelamiz. Faqat koreyslar uchun qilingan endi bu sharoitda. Universitetimiz ichida joylashgan kichkinagina muzey bilan bir tanishib chiqamiz. Hozir universitetimiz muzeyiga kiramiz hozir. Ha, şu Yuriy Grigoriy kiygan kasmana. Yuriy Grigoriy kiygan kiyimmi? Ha, Yuriylar, sizlarni hozir universitet ichidagi muzeylarni tanishtiraman. Bu universitetimizda o'zining muzeyi shaxsiy. Mana bu samolyotni qanotlarini ko'rishlaringiz mumkin. Qanaqa qismlardan tashkil topgani, qanday bo'laklari bo'ladi samolyotda. Bitta biz ko'rgan oddiy qanotning ichida qancha komponentalari borligini ko'rsatyapti. Ichidagi maket samolyotlardan biri. Mana bunisi esa haqiqiy ichki engine, ya'ni ichidagi havoni qanday aylantirib kompress qilishi. Motor qismini haqiqiy ko'rinishi qanaqa shaklda bo'ladi. Uni tepadagilar havo sharlari. Chiqib uchga yetib qolmaysizlar, ama. Mana bu yangi zamonaviy dron. Ya'ni nechadir soat hozir shu yerda yozgan bo'lardi. Bular maket aşı tarixdan boshlangan samolyotlar, ya'ni tarixdan boshlab bu yoq kelajakka qarab ketgan. Mana A'si, mana 130H samolyoti. Mana E3 samolyoti. Mana hamma narsalarni yozib qo'ygan. Qancha tezlikda 1975-yil chiqarilgan shu ma'lumotlari bor, ya'ni samolyotlarning maketlarini ma'lumotlari bilan qo'yib qo'yishgan. Shularning formasi, ya'ni nimaga bunaqa kaskasi bor desalar, bu kaskasi hali tepada bosim pasayganligi uchun mana bu yerda ishlankasi chiqib turibdi. Ishlankasini samolyot qulagan holatda
Hali bosimda ushlab turadi. Chunki tepada bosim pasayib ketadi-da. Kabinka egasi bilan Chiqamiz ikkinchi teshik. Mana bu yerda formalarni kiyib ko'rishlaring mumkin. O'zlaring mana misol Korean Air'da styuardessalari qanday kiyinishadi, qanday shaklda kiyinishadi mana. Uchuvchilar formasi qanday bo'ladi? Universitet ichida joylashgan, ya'ni treyning markaz. Samolyotlarda haqiqiysini mashq qiladigan joyga yetib keldik. Sizlar bilan samolyotlarni boshqarish bo'yicha treyning o'tkazilyapti. Dadam hozir yaxshi uchar ekan, oldin boshqargan ekan. hayotda biz zo'r. Qulab ketib qolsangiz omon. Yo'q, xuddi samolyotga kelagida. Bu ko'tarma nima aytdi? Ana shu rulni ushlaysiz ana shu. Ashi. Mohiraxon parvozingiz qanday o'tyapti? Yaxshi boshqarishni o'rganib oldingizmi? Boshqarishni bilyapman. O'ziga zavqi bor ekan. Mazza ekan, ommali ekan. O'sha tarixdan qo'yilgan samolyotlarning parraklari ko'rishlaringiz mumkin. Inglizchasiga propeller deb ataladi. Bunisi bo'lsa haqiqiy ichki ko'rinishi, injini, motori qanday yasalgan. Universitetimiz haqida nima deysiz? Universitet mazza. Agar 20 yil orqaga qaytib qanday kasb tanlagan bo'lardim deganda ko'pchilikni ham qo'shilgan bo'lardim. Ko'rishlaring mumkin. Kosmosga uchirilayotgan SpaceX Starship kemalariga o'xshagan raketalarni maketlarini qo'yib qo'yishgan. Bular shu oyga uchadi. Mana har xil turdagi maketlarni ko'rishlaring mumkin. Maketlarni qo'yib borishgan. Uchishdan oldin Maketlar 1969-yilda qanaqa ko'rinishda bo'lgan, 1970-yilda qanaqa rivojlantirishgan, 82-yil. shatllar. Kosmik shatllar bash bo'liladi, ishlab chiqib bo'ladi. Yetib borib bo'lib ketadi. Kosmik tezlik degan narsa bor-da. Osmondagi sun'iy yo'ldoshlarning maketi qanday ko'rinishda bo'lgan, atrofdagi qanotlari quyoshdan to'kiladi-da, quyoshdan energiya oladi. Bizda ichidagi yala kichkinagina dars qiladigan Space Launch deb qo'yadi. Dars qilsa bo'lishi mumkin, ko'rish mumkin. Mana talabaning bolasi bor ekanda. Balkim professordir bu. Bizda ichidagi joylashgan Airbus A330 samolyoti. Ya'ni haqiqiy samolyot bu. Buni yig'ib, atrofdan olib kelib bu yerga moslashtirgancha 6 yil vaqt o'tib ketgan. 6 yilda joylashgan shu samolyot kelib shu yerga. 6 yil davomida bu qatirilganda shu yerga olib keldi. Nimaga buncha 6 yil? Chunki har bitta qismi, har bitta mana bo'limlar, har bitta narsalar alohida yig'ilib olib kelib bu yerga. Buni olib kelgani yuk mashina yo'q-ku, buncha katta narsani olib kelgan. Bu nomi Airbus A330 samolyoti, ya'ni bu kichkina samolyot. Bu xalqaro reyslar kelgan samolyot Boeing 777 edi. Bu hali kichkina reyslar uchun, misol bizda ham bor Farg'onadan Toshkentga. Bundan kattada keldik. Bundan kattada keldilar. Mahalliy reyslar uchun qilingan. Siz g'ildiraga kirish uchun mana bu yerda qismi bordan ochiq, ash qismi pastga ochiladi va g'ildirak shunga ichkariga kiradi. Ikkita yumaloq joy turibdi. Mana shu xuddi shu ikkita joyi g'ildirak joyi. Shu yerga kirib ketadi, keyin yana qaytarib bekiladi. Keyin mana bo'sh turgan joyi ham tepadan narsa tushib turib, mana mayti ham bekiladi.
Nihoyat yetib keldik. Asosiy bino bu yerda professor, talabalar, rektorlar, mana shu yerda anjumanlar hammasi shu yerda bo'lib o'tadi. Bu o'qishxonasi bas. O'sha main asosiy building bu. Universitetimiz haqida taassurotlaringiz qanday? Judayam a'lo darajada mazza qilib, sara qilib, yuribmiz, aylanib. Ustingizga formalar yarashibdi. Sizni ham talabalikka qabul qilishdimi bu yer deyman-da? Ha, ko'rishib, siz talaba qilsak bo'laverar ekan. O'qirasizmi deb takliflar tushadi. Albatta o'qiraman dedim. Ha. Lekin endi men o'zi kasbim ada O'zbekistonda ishyapti-da, 3 oy ruxsat berishga xolos meni aqdiylar ham yaxshi ko'rishadi-da. O'shuning uchun endi o'ylanib turibman. Siz olib qolamiz desa shu yerda talabalikka, siz ham qolamidingiz? Yo'q, ketaman. Siz ham O'zbekistonni sog'indingizmi? Sen kutubxonasiga tanishtiraman. Ya'ni kutubxonasi qanday ko'rinishi, muhitlarini ko'rsatib boraman. Joylashgan kitoblar qanday bo'lishi, haqiqiy kutubxona muhitini ko'rsatishga harakat qilaman. Biz universitetimiz kutubxonasi. Shu yerda har qanday shu aviatsiyaga doir va xalqaro narsalarga doir kitoblar topishingiz mumkin. Ingliz tili, koreys tili, ya'ni aviatsiya sohasi o'z ingliz tili bo'lganligi uchun ingliz tili, endi Koreyani o'zida bo'lgani uchun koreys tili kitoblarni topishingiz mumkin. O'zi savollarda ham Kelish tarixlari, qanaqa kelishi, uchib kelishlari. siz ham ana shu nimasini topgansiz, rasmini aynan shu betda. Shuncha kitob ichida. Tashqarida o'tirib kitob o'qishni qiling, tashqi havodan nafas olib kitob o'qish mumkin. Bu hozir sizlarga reading roomga kiramiz. Faqat shovqin. Hamida ajoyib ekan-da. Ha. Hamma uylarga mana qo'yib uradi ekan. Faqat shovqin qilmaymiz, sekinroq gapiramiz. Ana endi. Remont qiladigan bolalar chaqirganmi, remont qilib bersin, qaytib chiqib ketadi. Narigini cho'ramiz. Men nariga ketaman. Teatron kishi Fransiyaga uchib ketadi. Nima o'zimni oyog'iga uchib ketadi. Mana bombalar bor o'tdi. Ini